Tasavvur qiling, 4 kun ishlab, 3 kun dam olasiz. Mazza bo'lsa kerak-a? Yaponiyada xuddi shunday. Mazza. Yaponiyada so'nggi yillarda 4 kunlik ish haftasiga o'tish tendensiyasi kuzatilmoqda. Buning asosiy sababi xodim o'zining shaxsiy hayotiga ko'proq vaqt ajratishi, ko'proq dam olishi va ish samaradorligini oshirishdir. Misol uchun, Microsoft Yaponiya 2019-yilda 2300 ta xodimiga juma kunini qo'shimcha dam olish kuni sifatida berib, oyliklarini qisqartirmadi. Natijada ishlab chiqarish hajmi 40% ga oshadi, elektr energiyasini sarfi esa 23% ga kamayadi, qog'ozni ishlatish esa 58% ga kamaygan. Panasonic kompaniyasi esa 2022-yildan boshlab xodimlariga yana qo'shimcha dam olish kunini beradigan bo'ldi. Ya'ni xodimlari 4 kun ishlab, 3 kun dam oladigan bo'ldi. Xodimlar esa qo'shimcha dam olish kunini qo'shimcha daromad topishga yoki o'ziga vaqt ajratishga, sport bilan shug'ullanishga ajratishni boshladi. Shinogi farmatsevtika kompaniyasi esa xodimlarni charchoq, stress holatini kamaytirish va mehnat unumdorligini oshirish maqsadida haftasiga 4 kunlik ish kunini joriy qildi. 4 kun ishlab, 3 kun dam olish – bu hammasi oddiy xodimlar uchun, oddiy ishchilar uchun qilingan. Yaponiya shuning uchun ham birinchilar qatorida bo'lsa kerak.